eritmalar ellik beshinchi test o'zbekcha to'plamda ellik to'rtinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi sakson gramm mis kuparosi eritmasiga demak mis sulfat massa ulushi nol bir bo'lgan ma'lum miqdorda natriy sulfit to'yingan eritmasi eruvchanligi yigirma besh ekan qo'shildi cho'kma ajratib olingach eritmada natriy ionlarining konsentratsiyasi sulfid ionlarining konsentratsiyasidan to'rt marta ko'p ekanligi ma'lum bo'lsa natriy sulfit to'yingan eritmasining massasini aniqlang alfa birga teng ya'ni yuz foiz gidroliz hisobga olinmasin alfa bu dissotsialanishga bog'liq gidroliz mavzusi ham hali o'tilmagan agar kimda kim gidroliz kim va dissotsialanish mavzularini o'tilmagan bo'lsa shunchaki bunga e'tibor bermanglar bu masala uchun kerak emas ho'p mis kuparosi demak hmm, yozib olamiz mis sulfat plyus natriy sulfit reaksiya qanday boradi natriy sulfat hosil bo'ladi reaksiya natijasida bu eriydigan tuz ikkalasi ham yuz foiz dissotsiyalanadi va eritmaga natriy va sulfat ionlari ko'rinishida ajraladi va mis sulfit hosil bo'ladi bu bo esa cho'kma modda cho'kma moddalar dissotsiyalanmaydi shu sababli ham bular cho'kma bo'ladi va ular eritmada ionlarga ajralmaydi sulfid ionlarni hosil qilmaydi bu va mis kationlarni hosil qilmaydi endi bizga berilgan demak sakson gramm mis kuparosi eritmasi massa ulushi nol bir demak sakkiz gramm degani bu yuz foiz bo'lsa agar sakson grammni hammasi o'n foizini hisoblaymiz yoki bo'lmasa nol birga e, ko'paytirib qo'yishham mumkin saksonni bu yerda sakkiz gramm chiqadi foizda berilmaganligi uchun mana bunday hisoblasa ham bo'lardi sakson ko'paytirilgan nol bir barobar sakkiz gramm ikkalasi ham bitta narsa massani topib oldik sakkiz gramm ekanmiz demak sakkiz gramm bo'ladigan bo'lsa buni molini top olsak undan ham osonroq bo'ladi bir moyli bir yuz oltmish sakkiz grammini hisoblaydigan bo'lsam agar bir yuz oltmishni bo'lsam 8 nol 0,05 nol besh mol chiqadi nol butun nol besh mol sulfati nol butun nol butun nol besh mol natriy sulfidi bilan reaksiyaga kirishadi va nol mol natriy sulfatini hosil qiladi sulfat ionlari hech qayerga yo'qolib ketmaydi natriy ionlari ham hech qarerga yo'qolib ketmaydi bu yerda faqat kamayadigan ion sulfid va mis ionlari mana bu ionlar kamayadi chunki bu cho'kma ionlarga ajralmaydi o'shag uchun ham kamayadi bular natriy ionlari demak natriy ionlari konsentratsiyasi sulfid ionlari konsentratsiyasidan to'rt marta ko'p natriy ionlari demak dastlab qancha bo'lsa xuddi shuncha turaveradi sulfid ionlari esa dastlab qancha bo'lsa xuddi shuncha bo'lib turmaydi chunki nol butun nol besh mana ko'ryapmiz sulfid ioni reaksiyaga kirishyapti va nol butun nol beshga kamayapti cho'kmaga o'tib qolyapti bu degani dastlab agar natriy sulfid x mol bo'lsa natriy ikkita bo'lgani uchun natriy ikki x bo'lgan natriy ikki x bo'lgan va natriy natriy sulfatga o'tganda ham echqariga yo'qolib ketmayapti natriy kamaymayapti lekin sulfid ioni ik mol bo'lsa agar natriy sulfidi ichida x mol sulfid ioni bo'lgan lekin nol butun nol beshi nima bo'lyapti reaksiyaga kirishib ketib kamayyapti mana nol butun nol besh reaksiyaga kirishib cho'kmaga tushyapti natriyni ham reaksiyaga kirishyapti nol butun nol bishi lekin hosil qilgan tuzi dissotsiyalanadigan tuz baribir dissotsiyalanib yana natriyni hosil qilyboraveradi o'sha uchun bu cho'kmaga tushmaydi va kamaymaydi natriy ioni sulfid ioni esa kamayadi chunki cho'kma bo'lganligi uchun nol butun nol beshni ayirib tashladim sulfid ionidan endi bular teng bo'lishi uchun sulfit tomonni to'rtga ko'paytirishim kerak chunki aytyaptiki natriy ionlarni konsentratsiyasi sulfid ioni to'rt marta katta endi teng bo'ldi endi tenglamani ishlasak bo'ladi 4x demak 2x ni ayiradigan bo'lsam 2x qoladi bu tomonda va 0,2 minus bu tomonga plyus'ib o'tadi x barobar nol chiqadi 0,1. bir dastlab nol mol bo'lgan natriy sulfiddan natriy sulfid, natri -sulfid to'yingan yeritmasini massasini hisoblang 0,1 mol natriy sulfidni massasini topamiz birinchi bo'lib 46 ga 32 ni qo'shadigan bo'lsam 78 chiqadi yetti yuz sakkiz gramm eritma bor yetti yuz sakkiz gramm eritma massasi necha gramm bo'ladi noma'lum eruvchanlik yigirma besh bo'lsa yigirma besh bo'lsa yigirma besh gramm eritma yigirma besh gramm tuz bir yuz yigirma besh gramm eritmada bo'ladi degani ya'ni yuz gramm suv va yigirma besh gramm tuz umumiy massa bir yuz yigirma besh bo'ladi shuning ichida yigirma besh gramm tuz bo'ladi yetti yuz sakkiz gramm tuz demak necha gram eritmani ichida bo'lishini hisoblaymiz bu uchun yettiyu sakkizni ko'paytirishim kerak bir yuz yigirma beshga va bo'lishim kerak yigirma beshga natijada o'ttiz to'qqiz gramm kelib chiqadi o'ttiz to'qqiz gramm bu a variant